الآخرين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. مسلم أوس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وبيغمبر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم منا شندي كزال عائلة قرشلكة قرار قلدلر. أولارجة برقنش مهمالرن چقرب كزال بر تويهم تشكيل قلدلر. O'sha kuni Xadija bint Xuvaylid radhiyallohu anhoning uyiga Bani Hoshimning kattalaridan anchagina odam hozir bo'lgan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tomonidan qancha-qancha ulug'lar, amakilari Abu Tolib, Hamza radhiyallohu anhu, Abbos radhiyallohu anhu, u kishining yana bir qancha birodarlaridan, og'aynilaridan Abu Bakr, Amor ibn Yosir va boshqalar hammalari kelgan edilar. Xadija binti Xuvaylid onamiz tomonidan amakisining o'g'li Varaqa ibn Nafal, akasining o'g'li Hakim ibn Hizom va yana bir qancha qarindoshlari kelib to'plandilar. Erkaklar bilan birga bir necha ayollar ham keldilar, jumladan Sofiya binti Abdul Muttolib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ammalari ham keldilar, hamda yana bir ammalari Otika ammalari ham birga bo'ldilar va to'y hammaga namuna bo'ladigan, havas qiladigan holatda bo'ldi. Shu payt Abu Tolib xutba qildilar. Arablarning odati bo'yicha kelin va kuyov tomon o'zlarini fikrlarini bildirib, ikki nikohga hammalari bir ovozdan rozi ekanliklarini kuyovni nomidan va kelin nomidan gapirardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning tomonlaridan amakilari Abu Tolib turdilar. Albatta Abu Tolib bugun juda quvonchga to'lgan edi. O'zi orzu qilgandek oila bo'layotganidan, jiyani Muhammad sallallohu alayhi va sallam eng yaxshi sayyida bo'lgan ayolga uylanayotganidan mamnun edilar. Shuning uchun ham o'rtaga chiqib guldiroz ovoz bilan hammani o'ziga qaratib ajib bir xutba qildilar. Hamma quloq solib turibdi. Abu Tolib shunday dedilar: "Bizning Ibrohimning zurriyotidan, Ismoilning ziroatidan, Ma'danning aslidan, Muzarning unsuridan qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. U zot bizni o'z baytining xazinadori, haramining siyosatdori qildi. U zot bizga hijobli baytni, omonli haramni berdi va bizlarni odamlar ustidan hokim qildi. Ushbu maqtovlardan keyin shuni bildirib ma'lum qilamanki, mening qardoshim bo'lgan, ukam bo'lgan Abdullohning o'g'li Muhammad sallallohu alayhi va sallam qaysi bir odam bilan uni o'lchovga qo'yilsa, albatta u o'zgalardan yaxshiligida ham, fazilatida ham, sharafida ham, aqlida ham, ulug'ligida ham ustun keladi", dedilar. Ya'ni jiyanlari Muhammad alayhissalomni maqtayaptilar. Agar moli oz bo'lsa, albatta mol bu soya kabi o'tkinchi narsadir, to'skuvchi bir narsadir, qaytarib olinadigan qarzdir. Muhammadning qarobatini o'zingiz yaxshi bilasiz. U Xadija bint Xuvaylidga sovchilik qildi. Unga mahriga meni molimdan ertasi uy kechib bo'lib 12 yarim uqiya tilla berdi. Allohga qasamki bundan so'ng uning ishi ulug' bo'lar va shani buyuk bo'lar", dedi. Abu Tolib xutbasini tamomladi. Hamma yo'q sukunat bo'ldi. Aytilgan gaplarning ichida zarracha shubha yo'q edi. Haqiqatda ham, sharafda ham, aqlda ham, zakovatda ham, hamma narsada mana shu Muhammad Amin alayhissalomdan ustunroq biror kishi yo'q edi. Hech bir inson payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga biror bir kishini tenglashtira olmasdi. Faqatgina moli davlat kam edi. Shuning uchun amakilari alohida ta'kidlab aytdilar: "Mol nima bu? Bir soya kabidir. Kelib ketadigan narsa, Alloh tomonidan berilgan qarz, xohlasa olib qo'yadi. Buni hech qanday ahamiyati yo'q", degan gaplarni gapirdilar. Bu gapdan juda ham ta'sirlangan Xadija radhiyallohu anha onamizning amakivachchalari Varaqa ibn Nafal ham o'rnidan turdilar. Bu kishi ham viqor bilan, sokinlik bilan xutba qildilar. "Bizni siz aytib o'tgandek qilib qo'ygan, siz sanab o'tganlaridan afzalroq Allohga hamd bo'lsin. Biz arablarning ulug'lari va rahbarlarimiz. Sizlar bu narsalarga ahlsizlar. Sizlarni fazlingizni biror urug' inkor qilmaydi. Odamlardan birortasi sizlarni faxringiz va sharafingizni rad etmaydi. Biz sizlarni arqoningiz va sharafingizga bog'lanishga rag'bat qildik. Ey Quraysh jamoasi, menga guvoh bo'linglar. Men jiyanim Xadija bint Xuvaylidni Muhammad ibn Abdullohga 400 dinar mahr evaziga nikohlashga rozi bo'ldim", deb sukut saqladilar. Shunda Abu Tolib
Men kelinni amakisi ham senga sherik bo'lishni istardim dedilar. Shunda Hadicha bint Huvaylikni amakisi o'rnidan turib, "Menga guvoh bo'linglar, ey Quraysh jamoasi, men Muhammad ibn Abdullohga Hadicha bint Huvaylikni nikohlab berdim" deb u kishi ham ovoz chiqardilar. Xullas mana shu joyda hammalari o'zlarini rozi ekanliklarini bildirdilar. Ajib bir to'y bo'ldi. Shu kundan Hadicha onamiz bilan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ushbu uyda yangi oilani boshladilar. Abu Talib amakilari nikohdan behad xursand bo'lgan edilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga kelib duo qildilar. Bizdan g'amni ketkazgan, qayg'uni daf qilgan Allohga hamd bo'lsin dedilar. Chunki bu katta sharaf edi. Sharaflik bir oila barpo bo'lgan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam 25 yoshga kirganda qilgan to'ylari edi. Bu to'yda tuyalar so'yildi. Mana shunday xursandchiliklar bo'ldi. Hatto tarix kitoblarida aytilishicha, o'sha kuni Hadicha binti Huvaylikni joriyalari duf doiralar cholib, ayollar uchun ichkarida o'yinlar ham qilib berishdi. Qo'yingki, hamma orzu qilgandek go'zal bir to'y tashkil bo'ldi. To'ydan keyin saodat to'la oilaviy turmush boshlandi. Butun insoniyatga namuna bo'ladigan, siz biz hozir ham eslaydigan go'zal bir oila barpo bo'ldi. Hadicha onamiz butun fikrini, zehnini, butun xayolini faqatgina o'z turmush o'rtog'i bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga bag'ishida qilishlikka qaror qildilar. Hadicha onamizning qalbidagi ezgu niyatlarini, orzularini hech kim bilmasdi sizlar. Amaki vachalari Varaqa ibn Nafaldan eshitgan va tushlarida uyga quyosh bo'lib kirgan zot ayni mana shu Muhammad alayhisalom ekanligiga qalbining tub-tubidan ishonardilar. Va har kuni yashash davrida bir kuni mana shu xabarni aytib qolarmikinlar? Qachon u xabarni eshitar kimman degan orzular yashardilar. Hadicha onamiz juda ham badavlat bo'lishlariga qaramasdan o'zlarini turmush o'rtoqlari Muhammad alayhisalom oldida hech qachon katta tutmasdilar. Balki bor butuni, bor molini hammasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga egalik qilish huquqini bergan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham mana shunga yarasha go'zal xulqlari bilan namuna bo'ldilar. Hadicha onamizning avvalgi turmushidan bitta o'g'illari bordi, uni ismi Hind edi. Mana shu Hind bu xonadonda yashadi. Lekin Hind bu xonadondagi yangi kelgan uning otasi deb atilayotgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni shu qadar yaxshi ko'rib qoldiki, payg'ambarimiz alayhi salom bu o'g'illariga o'z otadek munosabat bildirdi. Rasulimiz alayhi salatu va sallam esa o'zlari bilan birga xuddi onasidek bo'lib qolgan. Bir paytlar otasi Abdullohning xizmatini qilgan, keyinchalik onalari Amina onamizni xizmatini qilgan, barcha zahmat va istamlarda sherik bo'lgan Ummu Aymana degan joriyani ham birga olib keldilar. Bu cho'ri ayol payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yoshligidan katta qilgan edi. Uning haqiqiy ismi Baraka Habashiya edi. U payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni tug'ilib to payg'ambar bo'lguncha bo'lgan hayotlariga guvoh bo'lgan ayollardan biri edi. Hattoki onalardan ayrilgan mahalda ham yosh go'dak bo'la turib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ko'zlaridan oqqan yoshlarni ko'rgan bu ayol vujudlari bilan titrab, qani endi mana shu yetim bola vaqtiki kelib butun dunyolarga sayyid bo'ladi deb orzu qilib, baxti saodatga sherik bo'lishlikni Allohdan so'ragan bo'lsa ajab emas. Mana shuning uchunmi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qayg'ularida ham xursandchiliklarida ham sherik bo'lgan Ummu Aymanani Hadicha onamizning uyiga birga olib keldilar. Hech kim bunga to'sqinlik qilmadi. Balki Hadicha onamizning uylarida Ummu Aymana yana ham rohatlanib yashadilar. Shunday qilib azizlar, Hadicha onamiz bilan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning baxtli, saodatli kunlari o'tib borardi.